Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Bugun xonanda Farrux Raimovning tavallud topgan kuni. Bu haqda uning turmush o'rtog'i Dilso'z o'zining Instagram sahifasida ma'lum qildi. Tavallud kuningiz muborak bo'lsin, Farrux Raimov. Oilamiz baxtiga doimo sog' bo'ling. Birgalikda qo'sha qarib bolalarimizning rohatlarini ko'rib yuraylik. Sog'lik, omad, baxt sizni tark etmasin, deb yozib qoldirdi Dilso'z. Ma'lumot uchun Farrux Raimov Mango guruhining sobiq a'zosi hisoblanadi. Farrux Raimov 1989-yil 18-mayda Navoiy viloyatida tavallud topgan. Bir necha yil oldin Mango guruhi parchalanib ketdi va Farrux Raimov o'zi yakkaxon xonanda sifatida faoliyatini davom ettirmoqda. Kanalimiz nomidan Farrux Raimovni tavallud topgan kuni bilan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Oilasi, muxlislari baxtiga doimo sog' salomat bo'lsin. Kanalimizni kuzating va yulduzlar hayotidagi eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.